Salom dostlar, men sizlarga bugun olam haqida siz eshitmagan faktlarni aytib beraman. Ketdik. Yer yuzining yarim aholisi qorni deyarli ko'rishmagan. Ular qorni faqatgina fotosuratlar orqali bilishadi. Eyfel minorasini har 7 yilda bir marta qayta bo'yoqlab chiqishadi. Xitoyda o'qituvchilar o'quvchilarga sinfda 20 daqiqa uxlab olishga ruxsat berishadi. Bu ularga darslarni yaxshi o'zlashtirishga sababchi bo'ladi. Yaponiyada shunday yo'l borki, u ofislar joylashgan bino orasidan o'tadi. Bino mana bunday deb nomlanadi. Islandiya Reykjavikda yo'lovchilar yuradigan yo'laklar ostiga maxsus qizdiradigan uskunalar o'rnatilgan. Ular qish paytida yo'laklarni muzlab qolishi va yo'lovchilarga noqulaylik tug'ilishining oldini olish maqsadida o'ylab topilgan. Aktrisa Shirley Henderson Harry Potter'dagi 13 yoshli maktab o'quvchisi Yig'loq Myrtle rolini ijro etganida uning yoshi deyarli 40 ta edi. Charlie Chaplin'ga o'xshashlar tanlovi o'tkazilganida Charlie Chaplinning o'zi bu tanlovda 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan. Pluton sayyorasi Rossiya hududidan kichkinadir. Olmaxonlar xuddi mushuklarga o'xshab xurullashadi. Xuddi shuningdek quyonlar va fillar ham xurullashadi. Dunyodagi eng ko'p sotiladigan buyum bu Kubik Rubikdir. 2-chi o'rinda esa iPhone turadi. Shu paytgacha 350 million dona Kubik Rubik sotilgan. Bir oydan 3 oylik bo'lgan go'daklar yig'laganda ularning ko'zidan yosh chiqmaydi, chunki bu paytda ularning organizmida suyuqlik ishlab chiqaruvchi bezlar hali to'liq shakllanmagan bo'ladi. Jon Rokfellerning yoshligidagi niyati 100 ming dollar ishlash hamda 100 yoshga kirish edi. Biroq u 192 million dollar pul ishladi va 97 yoshida vafot etdi. Tokiodagi hayvonot bog'i har yili 2 oy davomida yopiq turadi. Bu paytda hayvonlar odamlardan dam oladi. AQSh va Rossiyaning atiga 4 km masofa ajratib turadi. Aynan shu joyda soat va kun almashish jarayoni sodir bo'ladi. Yosh bolalar bir kunda 400 marta kulishadi, kattalar esa 15 marotaba. Okeandagi eng shovqin ko'taradigan hayvon mayda qisqichbaqa. Telefon apparatini o'ylab topgan Alexander Graham Bell biror marta ham onasi va xotiniga qo'ng'iroq qilmagan. Boisi ularning har ikkovi ham kar bo'lishgan. Livermore shahrida shunday chiroq borki, u 110 yildan buyon yonib turadi. Shunday qasrlar borki, ularning narxi Moskvadagi kvartiradan arzon turadi. Fazogirlarning kiyimida burunni qashishga mo'ljallangan maxsus qurilma mavjud. Mana shunaqa gaplar do'stlar, fikringizni izohlarda qoldiring va video yoqqan bo'lsa kanalimizga qo'shiling va videoga like qo'ying. Hammaga xayr.